Ha, o'rtoq. Qorinni qo'yib yuboribsan-u. Ha, bir oy shug'ullansam yo'q boramanmi? Zalga tush, bir yoshlikni eslab shug'ullanamiz. Bo'ldi, ertaga tushamiz birga zalga. O'tir. Ha, ukam, yaxshimisan? Ha, bo'pti, sog' bo'l, ukam. Kerakda o'tirganni oling tezroq. Ha, o'rtoq, horma. Yo, yo, yo. Yo'q. Botim ishla. Ana uchastka sosasan, qorin sovutgan ekansan-da. Ha, bir oy yugurish qilsam yo'q boraman qorinni. Ha, bir yildan bir shu gapi. Qaraysan, o'rtoq. Hayda, hayda, zal kech qolma. Ha, shoshmay yeb oling. Nuqul qarasa qo'lingda ovqat. Haydasang, zal kech qolma. Ha, xavotir olmang. Keyin safardan sani birga trenirovkaga chiqaman. 10 yildan beri shu gap. Bo'pti, men ketdim. Ey, to'xta, to'xta, bir oyda yo'qotaman qornim. Yillar davomida orttirilgan ortiqcha vaznni bir oyda yo'q qilib bo'lmaydi. O'zingizni aldashni to'xtating. Aytdimi, bir oyda yo'q qilaman qornimni. Ey, to'xta.